Xo'p, keyingi mavzu Amerikaning xo'jaligi bo'ladi. Mana shu mavzuga tayyorlanib kelamiz. Dars tugadi. Charos! Charos, to'xta senchi. Nima deysan yana? Maylimi o'zimiz gaplashsak? Man seni kutib turaman. Charos, bo'ldi-da endi. Shunga shunchami? Ha, shuncha. Aytdim-u sanga adashib bosib qo'yman deb. Boshqa bosmayman. Bilmasdan 100 ta layk bosish mumkinmi odam degan? Charos, 100 ta emas, 10 tagina edi. Bittayam bo'lmasin. Xo'p, bo'ldi. Bo'lmaydi bundan keyin. Ko'ngling joyiga tushadimi? Kerak emas. Endi maktabdagi hammaga layk bosib chiqqin-da. Kommentariyasiga chiroyli ekansiz, красавица ekansiz deb yozib chiqqin, tushundingmi? Charos. Yo'qol. Tinch qo'y mani. Charos. Taksi kerak emas ekanmi? O, zo'ru ha? O'tir mashinaga. Ha, mayli. Bugun maktabda ko'rinmading? Qani? Maktabni Ketdimi? nima qilaman? Chaqirayotgan abonent hozir javob bermaydi. Charos. Shunday jonimga tegdi. Qizing bilan urushdingmi? Nimasini aytasan? Instagramdagi like kommentlar uchun urush qilyapti. Yeb qo'yibsan-da o'zingni. Kulgilimi sanga? Menga qara. Niyating jiddiymi o'zi? Jiddiy. O'qishni bitirib olib, biron bir yaxshi ishga kiraman-da, keyin ertasi kuniyoq uyga sovchi jo'nataman. Menga qara. Bugun Charosnikiga borib, mahallasiga o'tamiz-da. O'zing haydab olasan, bitta telefon qilasan, tushadi, mashinani ko'rib jinni bo'lib qoladi, ishon. Yo'q-e? Rostdanmi? Albatta. Kelishdingmi? Kelishdik. Mana bu haqiqiy erkakning gapi bo'ldi. Siqilma, endi biz ham katta bolalardek yuramiz. Давай. Oylama, oylama, oyna, qani, qani, tez, tez. Oylama, oylama, oyna, oylama, oyna. Oylama, oylama, oyna, qani, qani, tez, tez. Bo'lg'in hamma jam, bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hech. Alo, Murod, qalaysan? Mashina bo'shamadimi hali? Arashdagi. Mashina deyman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xavotir olmang, hammasi nazoratim ostida. Qanchada kelasan? Ha, xudo xohlasa 2-3 soatda. 2-3 soat uzog'i, aka. Olib borib beraman mashinani. Bo'ldi ukam, kutaman. Qara, ehtiyot bo'lib haydagin a. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xavotirlanmang, aka, bilasiz-u. Mayli ukam, sog' bo'l. Bo'pti, xo'p, xo'p. Короче, Rashtaka bor-u mahalladagi. O'sha Rashtakadan oldim-da o'zi. Rentkar ochgan. Aytyapti, короче, скидка san uchun shuncha-shuncha narxda qilib beraman dedi san uchun. Shunaqa gaplar aytyapti-da. Keyin bo'ldi, aka dedim. Qanaqa desangiz shu. O qizlar tanishsak bo'ladimi? Yaxshi qiz. Ha? Tark etmagin hech ham. Sanda manda pozitiv. Bo'lg'in hamma jam, bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hech ham. Sanda manda pozitiv. Pozitiv. Kulma. Hayda mashinani. Nimaga kulasan? Oylama, oylama. Voy. Vau, ochibdi. Hop, hop. Nima, nima, nima? Tekst qaragin. Kechirdim, jinnivoy. Vachach! Bo'larkan u. Tabriklayman.